Tanlov ishtirokchisi Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti tayanch doktoranti Abduvaliyeva Dilsora Nodirjon qizi. Nominatsiya nomi: eng yaxshi elektron hisoblash mashinasi uchun yaratilgan dastur va ma'lumotlar bazasi. Loyihaning mavzusi: akademik litseylarda rivojlantiruvchi ta'lim asosida matematika o'qitish metodikasi. Abduvaliyeva Dilsora Nodirjon qizi tomonidan zamon talabiga javob beruvchi ta'lim tizimida matematika o'qitish jarayonida qo'llaniladigan matematika o'qitish metodikasi va pedagogik imkoniyatlarni takomillashtirish, rivojlantiruvchi ta'lim asosida o'qitish imkoniyatlarini kengaytirish, o'quvchilarning kreativ, mustaqil fikrlash qobiliyatlarini rivojlantirish imkoniyatlarini ta'lim amaliyotiga keng joriy etish nazarda tutilgan. Loyiha davomida ta'lim olishda zamonaviy texnikalar orqali dars o'tish imkoniyatlari oshirilgan. Undagi qisqa ma'ruzalar, rasm va audiolar yodda saqlab qolishlariga yordam beradi. Elektron axborot ta'lim resursi nafaqat akademik litsey o'quvchilari, shuningdek maktab o'quvchilari hamda uyda ota-onalar foydalanishlari uchun mo'ljallangan. Akademik litseylarda o'quvchilarning mantiqiy ijodiy fikrlash faolliklari oshiriladi. Yaratilgan elektron axborot ta'lim resursi O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi tasarrufidagi oliy ta'lim muassasalari va akademik litseylarning o'quv jarayoniga tatbiq qilingan hamda ta'lim samaradorligiga erishilgan.